Nodirni suratga olib, opangga yubording, ha? Nimaga erishding, yaramas? Bu yerda nima qilyapsan? It o'ligani keldim, ota. O'ldiraman seni, hayvon. O'sha bola seniki ekanligi aniqmi? Unga ishonasanmi? Endi bu yerdan chiqib bo'lsan sen. Jazoingni olib, qilmishingga pushaymon bo'lganingdagina chiqasan bu yerdan. Nahotki meni o'g'lim qamalishga arziydigan ish qilgan bo'lsa. Assalomu alaykum. Chaqirtirganmidingiz? Charchab qolmayapsizmi? Eshitaman sizni. Sir bo'lmasa, bu yerdan qancha oylik olasiz? Xuddi siz kabi ularni ham oldida o'g'illik burchim bor axir. İstəyisizmi, yoxmu, mən şuna qılışqa məcburman. Şuna qam? Bürçin bosa, bütün ləyqoçı bot oşan aldı gə. Sengi qarab qoyan joyim yox mənə. Çündin mi? Bar, xatırın yetələb kirib ket oşan uyu gə. Dadasi, anu it bilan gaplashdingizmi? Nima ekan o'zi uni maqsadi? Ishing bo'lmasin, Saida. O'zim hal qilaman. Nimani hal qilasiz, Bahodir aka? Balam bechira zax yerda yotibdi. Xushnud degan it nima istayapti o'zi? Men uni juda ham yaxshi bilaman. Bir narsani ilinjida bo'lmasa bunaqa qilmaydi. Menga qarang. U istagan narsasini berib, balamni tezroq chiqaring. Onun maqsadi choyxona. Ertaga choyxonasini qaytarib, Boburni chiqarib olaman. Senga aytayapman. Xavotirma. Ordona qolsin o'sha choyxonasi. Boshida egasini norozi qilib olgansiz. Shuni deb yodgor yaralandi. Tinchimiz buzildi. Ertaroq bervoring, qutilaylik shu choyxonadan. Xo'p dedim-ku, Saida. Bermayman debadim-ku. Tong otsin. Shu ish bilan shug'ullanyapman. Bir kun ming kun emas. Olib chiqaman o'sha arzonda o'g'lingni. Oyimga saboq atonani davolatmoqchi bo'lganimni sen aytdingmi? Ha, men aytdim. Qachongacha ularni oldiga yashirincha borib yurasiz? Saboq atona sizni oyingiz bo'ladilar-ku. Begona emas-ku sizga. Shunaqamikan, Nilfarxon? Hmm. Bilmaganimni qarang-a. Senga qoldimi shu narsani muhokama qilish? Qizib turgan yog'ga olovni yoqib, nima gerishmoqchisan? Oxirgi paytlarda umuman o'zingga o'xshamay qo'yding. Saboqat onaga nisbatan adolatsizlik qilmay demoqchiman, Behruz aka. Oyiz bugun qarshilik qiladilar, ertaga qarshilik qiladilar. Bir umr yashirincha ko'rishib yurmaysiz-ku. Bu meni hayotim. Aqling yetmagan narsaga aralashma. Undan ko'ra Xushnud haqida gapir menga. Qayerdan paydo bo'ldi u it? Necha marta ko'rishding u bilan? Senga gapiryapman, Nilufar. Tirikligini bilib, indamay qarab turganmiding? Ko'rishdingmi u bilan? Ha, ko'rishdim. Lekin o'zim istab ko'rishganim yo'q, Behruz aka. Majbur bo'ldim shunga. Bir narsani bahona qilib, bosim o'tkazmoqchi bo'ldi menga. Menga to'g'risini ayt, Nilufar. Nimani talab qildi senda? Men hammasini bilishim kerak. Choyxonani olib ber deb so'radi mendan. Akamni ozodlikda yurish uchun shuna qilishim kerak ekan. Rozi bo'lmagandim, mana aytganini qildi. Akam bechora qamoqxonada o'tiribdilar hozir. Agar bundan keyin yana bir marta ko'rishadigan yo gaplashadigan bo'lsang, seni
umuman kechirmayman. Yana bir marta bezovta qiladigan bo'lsa, menga ayt. O'zim gaplashaman o hayvon bilan. Tushundingmi? Xo'p. Qarindoshlarim, kim bor? Alo. Alo. Nodir aka. Ha, Noila. Qayerdasiz? Sizga kecha telefon qilib tusha olmadim. Ishga keldim. Uxlab qopman. Tinchmisan o'zing? Tinchmasman, Nodir aka. Tinch bo'lsam kechasi bilan telefon qilarmidim sizga? G'alati ovozlar eshitilyapti uydan. Qo'y sen-chi, qanaqa ovoz? O'ylab topgan narsani qara. Hech narsani o'ylab topganim yo'q, Nodir aka. Otlarning ovozi eshitilyapti. Otlar? Ko'p qavatli uyda ot nima qiladi? Baraka topkur. Meni chaqirib olish uchun bahonami bu? Bahona qilmayapman, Nodir aka. Iltimos, tezroq keling.
Hozir umuman ilojim yo'q. Shundoq ham kech qoldim ishxonaga. Keyin gaplashamiz. Nodir aka. Ey. Tushunmadim. Nega mendan buncha qo'rqasan? Shunchalik arvoqga o'xshaymanmi? Men ham sizlarga o'xshagan ikkita qo'li, ikkita oyog'i, ikkita quloqi bor odamman. Hattoki bitta burnim ham bor. Sen odammassan. Nega kelding? Yo'qol! Yo'qol! Ey, baqirma. Mahluk! Yet! Qotil! Qotil! Yo'qol! O'zingni bos. Bo'g'irdi xotini. Madina. Sen uyga kir. Kir qaynatang aytibdi. Bu adashgan itni o'zim haydavoraman. Assalomu alaykum. Otaginam. Bu yerda nima qilyapsan? It. Kimdan ruxsat so'rab kirding meni dargohimga? Sizni ora qilmay deb o'zim kelurdim-da. Bahodir Bahromovich. Endi siz bilan qiladigan ishlarimiz bor. Hozir birga-birga notariusga borishimiz kerak. Shundaymi? Qaytib meni uyimga. Qadam bosganingni ko'rmay tushundingmi? Bo'lmasam joningni sug'urib olaman, tushundingmi? To'xtang. Oldingi qushni yo'q. Yo'q. Ozgina qoldi. Mashinada yig'aman. Sizni esa o'sha yerda kutaman. Dadajon. Jonim, bo'la qoling. Kutib tur, it. Ey, yo'lakdan qochlaring. Qoch yo'lakdan, qoch. Qochlaring. Poyz kelyapti, poyz, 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 poyz. Qochlaring. O, senga aytaman, qoch. Nima qilib turibsan yo'lakda? Qoch, qoch. Poyz kelyapti, qoch, qoch. Poyz urib ketadi. Nima gap, Suvon? Ertalabdan vokzalga kimni kutib olish uchun chiqding? Muhabbatimni, Habib, muhabbatimni. Bilasan-ku, usiz yasholmayman. Odatda erkaklarni xotinlar jinni qilardi. Seni xotinsizlik esdan o'diribdi. Ey! Men uni sevaman, Habib. Hayotimning mazmuni u. Muhabbatim haqida yomon gaplarni gapirma menga. Xo'p. Kelganing yaxshi bo'ldi, qara. Mana u mevalar zo'r pishgan. Shularni olib terib olganda uydagilar, jiyalar maza qilib yeyishadi. Shu bir narsaga tushunmayman, Habib. Har doim uyingdagi mevalarni odamlarga tekinga tarqitasan. Ey, undan ko'ra sotib soqqayni qilsang bo'lmaydimi? Pulni nima qilaman, Suvon? Bir boshim, bir qornim bo'lsa, go'rimga yelkalab ketarmidim? Sen bola, sen bola, hayotdan orqada qolgansan, Habib. Odamlar mana jupti-jupti bilan yashaydi. Mana meni qara. Malikamni kutib olish uchun vokzalga keldim. Sen bo'lsa shunday uying bo'lib turib yolg'iz yashaysan. Uylansak bo'ladi-ku, Habib? Yo, qo'rqasanmi uylanishdan?
Ana o otengeyim. Öfkesini basa olmaydıgan akengeyim. Ayt koy. Meni hayotimga aralashmasin. Alkashmanmi? Ulamanmi? Qolamanmi? Bu meni ishim. Tushundingmi? Ulayam sizni yomon bo'lsin deb gapirmayapti-yu dadasi. A shuni ichib nima yerishasiz? Qishloqdagilar ham hammasi sizni barmoq uchida ko'rsatyapti. Ko'rsatsa ko'rsataversin. Nima? Buni senga og'irligi tushyaptimi? Akangga aytib qo'y. Yana bir marta menga kelib ma'ruza o'qsa, o'ldiraman. Bilganingizni qiling dadasi. Hammasidan to'yib ketdim. Har kuni ichib olib kelib janjal qilasiz. Men ham odamman, robot emasman. To'ydim hammasidan. Bu uyda tinchlik bormi o'zi yo'qmi? Jonimdan to'ydirib yubordingiz. O'chir. Menga qara. Agar to'ygan bo'lsang, borana katta ko'cha. Agar yana bir marta ovozingni baland qiladigan bo'lsang, talog'ingni beraman. Tushundingmi? Haddingni bilib yur. Oyimni xafa qilmang dedi. Yana oyim nursiz sizni dada demayman. Qo'y bolam. Nima? Bu yoqqa? Sen hali o'zingni otangdan tonyapsanmi? Qani bu yoqqa kecha? Yo'q dadasi, bola-ku. Aralashma. Bu yoqqa ke. Dadasi qo'ying. Nima sen? O'z otangga gap qaytaradigan bo'lib qolding. Dadasi. Ha? Dadasi qo'ying. Nima? Bo'ldi o'rning ikkita. Aralashma. Bor, aralashma. Yo'q. Sen. Dadasi qo'ying. Sen o'zingni otangga gap qaytardingmi? Dadasi. Gaplashamiz. Bola, tegmay, to'xting. To'xting. Habib. Ey, babab. Senga gapiraman, Habib. Nega javob bermaysan? Uylansam endi? Keyin gaplashamiz, Suvon. Sen uyga bora qol. Uydagilaring izlab yurgandir. O'zing bilasan. Men kelmasam, o'zing bir kunda zerikib o'lib qolasan. Ay, voy. Malikam keldi, malikam. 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 Kel. Voy, o'tiring. Yo'q, to'xtating. Bo'pti, Habib. Ha, Suvon. Madina, tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Nimaga rangingiz yo'qarib ketdi? Biror narsadan qo'rqdingmi? Ana u yetib keldi oyi. Betini bes qilib olib hovlimizgacha kirib keldi. Iflos, iflos. Tushunmadim. Kim keldi? Kimni aytyapsan? Oyi. Xushnud keldi. Arvoqga o'xshab. Xushnud keldimi? Aynan o'sha keldi. Yer ham qabul qilmabdi u hayvonni. Bolamni qotili. Madina, bo'ldi qil qizim. Xavotirlanma. Hammasi yaxshi bo'ladi. U bilan dadangni o'zlari gaplashadilar. Bugun Bobur ham chiqadi. Sen hech narsadan xavotirlanma, xo'pmi? Hozir suvab kelaman. Assalomu alaykum. Nima gap, dada? Xushnuddan hali yangilik yo'qmi? Bahodirni oldiga ketdi u, Sevinch. Xudo xohlasa, choyxona qaytadi o'zimizga. Zo'r bo'pti-ku. Aytmadim, so'zini ustidan chiqadigan bola deb. Endi nima qilamiz, dada?
choyxonani olib javobini berib yuboramizmi? Shoshilma qizim. Hali bu bola menga ko'p kerak. Azgina imkon bersak, hali Bahodirni kompaniyasini bizga olib beradi. Dada, qushni tam anoylardan emas. Olib bergan har bitta narsasi uchun mukofot talab qiladi hali. Meni berib yubormassiz? Ko'ramiz, Sevinch. Agar rostdan ham baxtli qilaman desa, rozilik berarman. O'zi menga hozir shunaqa odam kerak. Tushunmadim. O'sha xalamizga bermoqchi bo'lyapsizmi meni? Xushnud, ish ko'zini biladigan yigit ekan. Bu Bahodirning o'g'liga o'xshab, latta emas, har qalay. Turmushga chiqsang qizim, unaqa insonlar bilan hech qiynalmay yashaysan. Bir umr baxtli yashaysan. Shunaqa deyishingizni bilgandim, dada. Mayli. O'zim ham niyatim shu edi o'zi. Bu ahmoq bilan ko'p narsalarga erishamiz hali. Qizim, qorning to'qmi? Ovqatlanishga boramizmi? Yaxshi bo'lardi. Ketdik bo'lmasa? Opajon, siz bu yerdan anchadan beri yashaysiz-a? Ha, singlim, anchadan beri. O'zingiz-chi? Men bu yerga yaqinda ko'chib kelgandim. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. So'rang. Opajon, sizning uyingizda ham kechasi har xil ovozlar eshitiladimi? Bilmadim, singlim. Mabodo otlarning ovozini eshitmayapsizmi? Ha, ha, shuni aytayapman. Kechasi bilan tinmayapti bu ovoz. Men kechasi bilan bir o'zim qo'rqib chiqyapman. Ha, bir o'zingiz bo'lgandan keyin eshitiladi-da, singlim. Bir vaqtlar mingboshining otxonasi bo'lgan bu yerlar. O'sha otlar kechasi bilan yig'lab chiqar ekan. Opa, men bunaqa narsalarni tushunmayman. Bu ovozdan qanday qilib qutulish mumkin, opajon? Yashashga qo'ymayapti axir. Bunaqa yasha bo'lmaydi. Bu ovoz yolg'iz odamga eshitiladi-da, singlim. Yoki kimdir o'zingizga sherik qilib olib keling, yoki turmaganingiz yaxshi. Boshqa chorasi yo'q. Qutula olmaysiz, singlim. Mayli, opa, rahmat. Ishing bitdi, Xushnud. Boburni chiqar endi. Xavotir olmang, otaginam. Bugun polaponingiz bag'ringizda bo'ladi. Men seni otang emasman. Sen borib g'anini dada degin, xo'pmi? Bomirni qamoqdan chiqarib, butunlay yo'q bo'l. Tushundingmi? Ko'zimga qaytib ko'rinmi? Tamom. Bo'ldi, otaginam. Bu yog'idan umuman xavotir olmang. Men ham sizni ko'raman deb ko'zim uchib turgani yo'q. Yana bir gap. Nilufarga yana bir marta bosim o'tkazsang, g'ani bilan qo'shib ko'maman, tushundingmi? Albatta, otaginam. Xo'p deyapman-u. Siz uyingizga bemalol boravering. Kechgacha Bobur ham boradi. Mana, yig'ib bo'ldim. Yaxshilab eshit, Xushnud. Bo'liming yaqin seni. Ikkalamizga ham yaqin. Lekin sen birinchi ketasan. Yo'q. Oldin kelgan oldin ketadi. Yo'q. Bu safar emas. Omon bo'l. Lekin o'yinchog'imni tashlab noto'g'ri qilding, Bahodir. Endi hayotingni o'yinchoq qilaman.
Kim o? Menman, Sabohat. Karomatman. Karomatxon, keling. Menga nima xizmat? O'g'lim haqida gaplashmoqchiman, Sabohat. Yana qachongacha bosim o'tkazmoqchisiz? Qachon meni o'g'limni tinch qo'yasiz? Qaytish niyating bormi uyga? Bilmadim, oyi. Qaytganim bilan hech narsa o'zgarmaydi-ku baribir. O'rnini noila egallasa maylimi, o'g'liroq? Ko'nasanmi shunga? Oyijon, o'sha uyda o'rnim bormi o'zi? Koshki bilmasam ekan. Sizlarga men emas, mana shu qornimdagi bola kerak, to'g'rimi? Gap faqat bola haqida bo'lsa, noilani ham qornida bolasi bor. Menga sen kereksan. Oldinlari qancha yomon ko'rgan bo'lsam, hozir shuncha yaxshi ko'raman, bolam. Ortiqcha gaplarni yig'ishtir. Oilangga qayt. Oyijon, azgina vaqt bering menga. O'ylab oladigan narsalarim yetarli hali. Voy. Imkonim boricha yoningizga qaytishga harakat qilaman. Mayli, ona qizim. Men ko'k turaman, qizim. Nodir uchun javob bera olmayman. Qamalib chiqqandan beri o'zgarib qolgan-ku. Tushundim siz, oyi. Nodir aka bilan o'zim gaplashaman. Qachonki o'sha noilan javobini berganlardan keyin uyga qaytaman, oyi. Qayta qo tezroq, bolam, qayta qo. U behayo o'g'limga yelimdek yopishib olgan. O'zimiz bir yo'lni topib yo'qotmasak, o'zidan o'zi qo'yib yubormasa kerak. Bu qushcha namuncha cho'zilmasa. O'zlari-ku? Meni go'zalim, bormisan? Nima gap, do'ston? Yaxshimisan? Men yaxshiman. O'zingchi? Kayfiyating yo'q? Yaxshiman. Nima gap? Ha, bugun mana uy masalasini hal qilamiz. Yana shu gapmi? Boshqa nima ham bo'lardi? Qayergadir ketyapsanmi? Yura borib qo'yaman. Yur. Yo'q. Gapingni gapirib ol. Nima gap? Nima gaplay endi, Davronbek? Ana odamni hali ham davolayapsanmi? Ana u odam deganing Bahodir akami? Xuddi o'zi. Uni o'rganicha davolasam kerak. Lekin bu kechda uzoqqa ham bormasa kerak. Hozirda Bahodir aka butunlay tushkunlikka tushib qolgan. Ha, tushkunlikka tushadi-da. Ha, o'g'li qamalib qopti-ku. Tushunmadim. Kim qamalibdi deysan? Boburmi? Ha? Nimaga qamaladi? Bilmayman. Bular o'zi tushunib bo'lmaydigan odamlar. Iloji bo'lsa ulardan sal uzoqroq yur. Mayli, hayot o'zlariniki. Bilganlaricha yashashsin. O'zing nima qilding? DNKga olib bordingmi noilani? Yo'q. Hali vaqtli ekan. Mayli, Nodir. Nima bo'lganda ham tekshirtirib olishing kerak. Xafa bo'lmagin u. Necha marta o'zini bozorga soldi bu xotin. Mayli. Vaqt ko'rsatadi. Shu haqida gaplashmaylik. Bir ikki kunga Istanbulga borib kelmoqchiman, Behruz. Bu yerga endi o'zing egalik qilib turasan. Borishing shartmi, Yodgor? Yo, Iroda chaqiryaptimi? Bolamni sog'indim, do'stim. Irodaga qolsa,
Hali beri qaytish niyati yo'q. O'g'limni ko'rishni istayapman. O'zing bilasan endi bu yog'ini. Mayli. Agar sen shuni istayotgan bo'lsang, mayli borib kelaver. Nima bo'lganda ham oila birinchi o'rinda bo'lish kerak. Aha. Buni qara, Xushnud ancha chiroyli qilib qo'yibdi. Baraka topsin. Ha, mana bu yerlarni ham chiroyli qilishibdi. Ano itlarni taniyapsanmi? G'anini taniyman. Yonidagi kim? Xushnudmi? Xuddi o'zi. Bu taraflarda nima qilib yuribdi, men tushunmadim. Xormanglar yigitlar, xormanglar. Xormanglar. Yaxshimisizlar yigitlar? Choyxonamga qarab turganinglar uchun rahmat. Endi haqiqiy egasi keldi. Sizlarga ruxsat. Haligi nima derdi? Legenda vernulись. Qaysi kinodan edi? Esimda yo'q. Ha. Maylida. Tushunmadim, qani? Boshing bilan urushib qoldingmi deyman? Esingdan chiqib qoldimi joy kimnikiligi? Ha. Bu yer egasi menman, bilasanmi? Qani berib qo'yingchi hujjatlarni. Mana. Mana buni o'qi. G'ilay boja. Nima bu? Egas kimligini keyin tushunib olasan. Ol. O'qi. Eskari ishlab olsan, to'g'irlab o'qigin. Nima gap? Xotinimning yeri. Xotinining yeri. Mendan qolgan ayol bilan yashash yoqyaptimi senga? Ha? Mazza bo'lsa kerak, ha? Mazza mı sizga, ha? Hay. Yeah. Bu nima qilgani? Juda ham qiziqqonsizlar da yigitlar. Qayerda xato gapirdim bilmayman. Nuqul urushni bilasizlar. Kallani ishlatmaysizlar. Xotinim sendan oldin men bilan yashaganini tanomaysanmi? Ha? Sen bilan alohida gaplashamiz. Hey. O'zingizlarni bosinglar, aralashmang. O'zligi hal qilishadi. Nilforga bosim o'tkazmoqchi bo'lganingni eshitdim. Hammasi uchun javob berasan. Epalda qillaringga. Kim nima gapi bor, meni ishim yo'q. Choxonani bo'shatlaring, bar bu yerdan. Qani, surbetdan. Ikkalovingni ham yo'qol. Eski bo'ja. Marhamat. Yaxshi bo'la, o'tayimda. Yekio sotak. Sal qoldi. O'yinchog'im buzilib ketardi. O'yinchog'ni o'ylaysan, ajratmasan bashareng buzilardi-yu. Maqsadga o'ting, Karomatxon. Nima demoqchisiz? Dunyoni ko'rmoqchi ekansiz. Ha, o'zingiz davolanorsiz bo'lmasmidi? Shunga ham Behruzimni aralashtirish shartmidi? Onani ko'zlariga nur olib kirish bolani vazifasi. Ha, o'g'lim bo'lgandan keyin yonimda bo'lish kerak. U meni bolam. Qanaqasiga sizni yoningizda turish kerak ekan? 28 yil men katta qildim uni. Nimaga o'zingizni qilyapsiz? Sabohat. Jon Sabohat. Sizga jonim fido bo'lsa. Men unga umrimni, go'zalligimni bag'ishladim. Usiz yasha olmayman. Agar ko'zlaringizni davolatmoqchi bo'lsangiz, mana men yordam beraman. Xohlasangiz ko'zlarimni nurini beraman. Bir umr so'qir bo'lib yashasam ham roziman. Bolamni olib qo'ymang, faqat iltimos sizdan. Jonimni beraman Sabohat. Lekin bolamni bera olmayman. Bolamni o'zingizga unaqa yaqinlashtirmang.
Bolam borgan sari sizga yaqin kelyapti. Men buni ko'tara olmayman. Uni o'zingizdan uzoqlashtiring, Sabohat. Behruzimni mendan tortib olmang. Iltimos qilaman, Sabohat. Xudoga shukr. Tinchibdi-ku. Nima emish? Bu yer otxona bo'lgan emish. Uydirma hammasi. Dolda, balda. Ha, biz Habib degan jinnini ko'rgani keldik. Sen endi mana shu yerda qimillamay tur. Ha. Yeb tur, o'tlari yeb tur. Ha, hozir men Habib jinnini ko'rib chiqay. Ha, Habib. Shu yerdaman. Qalaysan? Kel o'tir. O'tir. Otingni aylantirib yuribsanmi? O'tir. Ozgina gaplashaylik. Ha. Tuyoqlari bir yozilsin dedim-da. Mototsikl nima bo'ldi? Batareya nalad. Benzinni suv qilib ichyapti, vablaq. Undan ko'ra jonivorim yaxshi ekan. Yo'ldan chiqqan o'tlarni tergilab, yeb ketaveradi. Mototsikl minish. Ya, bizlarga emas ekan. Suvon choy. Ha. Rahmat. Muhabbating. Nima bo'ldi, Suvon? Keldimu? Uyda o'tiribdi hozir. Birga baytaymi, Habib? Ayt. Muhabbatim bilan bugun chimildiqqa kiramiz. Ha? To'g'risi, men hayajonlanib ketyapman. Hayotimdagi eng baxtli kunim bugun. Suvon, senga havasim keladi. Mana shu jinnicha xayollaring bilan o'zing istagan hamma narsaga erishib yurasan. Bolaligimdan seni kuzataman. Biror marta xafa bo'lganingni ko'rmaganman. Doim quvnoq yurasan. Men esa mayli, qo'yur. Choydan ich. Habib. Odamlar meni jinni deb o'ylashadi. Aslida ularni o'zi jinni. Men ularga o'xshab bir-birlarini ayollarga, moliga, joniga ko'z olaytirmayman. Mansab ilinchida birovni poyabzalini tozalab qo'ymayman. Istagan gapimni istagan odamni yuziga to'g'ri aytaman. Istagan ishimni qilaman. Bir inson uchun bundan katta baxt bormi? Jin nimasligini bilaman, Sug'on. Balkim oramizdagi eng sog'lom odam sendursan. Nima bo'lganda ham o'zingni ehtiyot qil. Yana otdan yiqilib tushmagin. Jonivorim juda yaxshi, Habib. Ha, meni yiqitmaydi.
Fakat şu ayağa takı kokuşum gerek de. Bir özüm udalanmayayım ben. Şunge özün yardım ver. Koşna. Özün yardım ver sana. Belkim yangi ota berar mı? Ya ya ya. Men otimni ichmay bermayman. Mana shu otim zo'rmi ya? Yo, o'zim otim yaxshi. Taqa qoqtirib bersang bo'ldi. Qoqtirib bersanmi? Bo'pti. Men hali qiladigan ishlarim ko'p. Men ketdim, maylimi? May. Bo'pti. Men ketdim. Otkinam, jonvarim. Qana ketdiganda yo'r qiladigan ishlarimiz ko'p. Hadi get. Ça. Or. Get. Tushunmayapman. Nimaga yana o'zgarib qolding? Axir sen bilan hammasini kelishib olganmiz-ku. Men o'ylab ko'rdim. Odam o'zgaruvchan bo'ladi. Ertaga yoki ikkalamiz yoki onalarimiz kelisha olmay qolishi mumkin. Yaxshisi hammamiz o'z hayotimizda yashaganimiz yaxshi. Uyingni sotmay qo'ya qol. Men ham uyimni sotish fikridan qaytdim. Nima? Birov senga uyingni sot deyaptimi? Ha, o'zim hal qilaman dedim-ku senga. Yaxshi niyat bilan oila qurgandan keyin qanaqasi kelishmasligi mumkin. Zebo, kimdir aynitayaptimi seni? Yo'q, Doston. Qo'y, kerakmas, Doston. O'rtamizga keyin sovuqchilik tushadi. Hech kimga og'irligim tushishini istamayman. Xullas shunaqa. Senga hammasi uchun rahmat. Endi xayrlashadigan vaqtimiz bo'ldi. Yaxshi qol. O'ylab ko'rgin, Zebo. Doston, yaxshi qol. Hey, shoshmagin, Zebo. Mayli, mushukcham. Buguncha xayrlashib turamiz. Lekin bilib qo'y. Ertaga shunday qilamanki, o'zing yalanib kelasan yonimga. Tishlagan joyim muzmasdan qo'ymayman, Zebo. Oy joningni uyi sotiladi baribir. Qushcham. Marjon, nima qiladigan bo'ldik, Xushnud? Keladigan bo'ldim bu yerga. Bilmadim. Hali aniq gap aytgani yo'q. Menimcha uni rostdan ham olib kelishimiz kerak. Boburga bemalol ta'sir o'tkazadi bu. Mayli. Hozir telefon qilaman. Axir siz unga yaxshigina pul taklif qildingiz. Menimcha yo'q deya olmaydi. Aql. Ey, telefon qil deyapman. Xan aka. Yosh bolaga o'xshaysan. Alo. Alo. Marjon aka? Eshitaman, gapiravering. O'ylab ko'raman degandingiz. Nima bo'ldi? Keladigan bo'ldingizmi? Yo'q, hozir ishlayotgan joyimga o'rganganman, bora olmaydigan bo'ldim. Lekin Marjona, sizga ozgina pul taklif qilmaymiz. Tushunib turibman, lekin menga pulning ahamiyati yo'q. Iltimos, bezovta qilmanglar. Mana, bizda mana shunaqa gaplar qan aka. U qiz o'zini taroziga solyapti. Mayli, indama. Buni ishini o'zim hal qilaman.